ona nima uchun unaqa telefon qo'rasiz, xavotir olmang, men bugun chiqib ketaman chet elga. Keta olmayman. Xo'jayin, aeroportga kech qolma, bo'la qol tez-tez. Past edim. Bor tez-tez mashinani to'g'irlagan. Xo'p. Xo'jayin, assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Olmayman tez-tez. Voy, yana oyim qo'yotdilar, bor u, vabshe jonga tegdi, bor u. Oya, vaqtim yo'q mana hozir. Iltimos telefon qilmang, dimi sizga? Seni bezovta qiladigan onang yo'q endi. O'rta. Vaqting bo'lsa janozaga yetib kel. Peshinga chiqaribotdi. Kalit joydami? Ha? Sen o'zingni to'larsan uyga, xo'p. Bola, sog'ligini kelsin, qachon kelasan? Onasini, otasini, duosini olib qo'yganlar hech qachon hayotda kam bo'lmagan va kam bo'lmaydi. ثم أمي الحد يا